Audio Jungle. Dünyada bor sizki aziz insonim. Olamni shodlikka to'ldirib yashang. Siz bilan ham suhbat bo'lgani har dilni quvonch va shodlikka to'ldirib yashang deymiz. Assalomu alaykum azizlar, bizni kuzatishda davom etayotgan aziz muxlislar. Mana shunday chiroyli tabiat ostida biz onajonlarimizni, otajonlarimizni tabriklaymiz. Ilohim, baxtimizga sog', omon bo'lishsin deymiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, barcha-barchalaringizga xayrli kech. Lemiz 2-may sanasi tabriklarimiz davom etadi. Azizlar, Qatorg'on tuman Tavron qishlog'iga tashrif buyurdik. Hozir Jo'rabek amni volidayi muhtaramalari 5 ta farzandni chiroyli tarbiya berganlar. Hayotda o'z ilmlarini tatbiq etgan onajonimiz Mohira onamizni bugun 60 yoshli tavallud ayyomlariga birgalikda xizmatda bo'lamiz. Ajoyib sovg'alar, farzandlarni qalblaridagi iliq tuyg'ularni, dunyodagi eng chiroyli mehrdan yaralgan guldastalarni taqdim etamiz. Onajonni xursand qilamiz. Kuzatishda davom eting. Xonimlar va janoblar, barcha-barchalaringizga xayrli kech tilaymiz. Yaqinlar tabrigi ijodkorlari Fayzli xonadonlaringizga tashrif buyurar ekanmiz. Albatta shu xonadonda jannati onajonisi Mohira onamizni shaxsiy bayramlari tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Imkon bo'lsa, xonadon mehmonlarini hamda jannatimiz onajonimizni tugundiroq qarsagilar sadosi ostida taklif etamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Thank you.
yuragining charasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mudrab yotgan, bu mening onam, bu mening onam, qushdansa tinmagan bedorim. Nabira jonlari, farzandlar taklif etasiz, qarindoshlar o'tib olasizlar, kelib olasizlar. Sizlar kelyapsiz. Nabiralar, farzandlar, qarindoshlar o'tib olasizlar, sizlar kelyapsiz. Nabiralar, sovg'alarni qo'yinglar, o'zlaringiz kelib olinglar, keyin boshlab olaylik. Kelinglar. Assalomu alaykum, Fayziya xonimga tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, barcha barchalaringizga aloqa kayfiyat tilaymiz, bayramlar muborak bo'lsin. Bugun farzandlarni, akajonlarimizni, opajonlarimizni talablari, istaklariga binoan Fayziya xonadonga tashrif buyurar ekanmiz. Mohira onajonimizni tug'ilgan kunlari, shaxsiy bayramlari bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Onajon, assalomu alaykum. Bayramlaringiz muborak bo'lsin, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq, tanishingiz sog' bo'lsin. Farzandlarni huzurini, halovatini ko'ring. Birinchi o'rinda yaqinlar tabrigi ijodkorlarini barcha yigit-qizlar nomidan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Umringiz uzoq, tanishingiz sog' bo'lsin. Bugun akajonlarimiz, opajonlarimiz niyat qilgan ekanlar. Onajonimizni jannatimizni tug'ilgan kunlari. Bir xursand qilib, bir xonadonimizda bayram qilib berishlik istagidamiz. 60 yoshni qarshiladilar. Onajonim 60 yil umr ko'zararlik qilar ekanlar. Bu yo'lda qancha mashaqqatlarni chektilar. Endi bundan buyog'iga faqat rohat ko'rsinlar, farog'at ko'rsinlar. Otam bilan onam 5ta farzandni dunyoga keltirib, bekam ko'z tarbiya qildilar. Voy yetkizlar hammasini uyli, joyli, hunarli, ilmli qildilar. Endi og'iz oshga borib yetay deganda, rohat ko'ray deganda, otajonimiz, qadar buzurqvorimiz erta bu yoroq olamni tark etdilar. Otajonimiz ko'rmagan umrlarni, yaxshi kunlarni yaratgan Tangri taolo onajonimga ato etgan rost bo'lsin. Otajon, onajon deya ortlardan ergashdik, yugurdik, chopdik, kam bo'lmadik. Otam, onam joynamozlar ustida dasturxonlar boshida bilaklarini duoga ko'tarib, "Yo Rabbim, farzandlarimni omadini bergin, vaqtini bergin" deya aytgan so'zlar ila bugun tuproq olsak oltinga aylanyapti. Oltin boshimiz omon bo'lyapti. Har ishimiz omadli, baxtli, barokatli yakun topyapti. Balki kuchimiz yetar, yetmas, aqlimiz yetar, yetmas, lekin har ishimiz o'ngidan keladi. Chunki otajonim duo qilganlar, onajonim duo qilganlar. Onajon, bergan tarbiyangiz uchun ming rahmat. Sizni yaxshi ko'ramiz. Bilib-bilmay xato gunohlar qilgan bo'lsak, ko'ngillaringizga azor bergan bo'lsak, ranjitib qo'ygan bo'lsak, ey voh, peshonalaringizga tushgan ajinlarga, sochlaringizga tushgan qorqirovlarga biz farzandlarni aybu xatolarimiz bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Onajon, biz farzandlarni kechiring deya bugun qo'llari ko'kslarida turdilar. Mana hozir tashqaridan ancha suhbat qurdim akajonlarimiz bilan, opajonlarimiz bilan, yigitlarimiz sahnalarini bezar ekanlar. Onajonimizni tanimasak, Mohira onamiz qanaqa inson? Hayotda ta'rif bering. Nima so'zlar bilan tabriklay? So'zlarimiz yolg'on bo'lmasin deganimda kichkintoy o'g'limiz ko'zlari yosh olib yig'lab yubordilar. Onajonim dunyodagi eng mehribon insonlari, irodasi kuchli insonlari, mehnati halol insonlari. Bolam, dursun topsang halol topgin. Obro mansabga, mol dunyoga intilmagin. Endi xalq xizmatida bo'l deya bizga chiroyli tarbiya berdilar. Biror marta davlatni ishida ishlayman deya, yoki tashkilotlarda ishlayman, yoki ishlab chiqarishda, korxonalarda ishlayman deb urinmadilar. Bolalar tarbiyasida ishlayman deya, shu 5ta farzandim
بیکن بکوز تربیه کلی دیا میخند کلیلر اغلارم جورستان کم بومسن دیا اوزلار یمی گیدردلر اوزلار که یمی گیدردلر بولم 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 دیا تنمسز میخند کلیگن آنا جانم آنا جان سیز نیخش کورمز دنیا ترگین چه تروی بختمز گسا بولی تویلارمز دا باش باش بولی دعا کلیب تروی اللهم کچ قوات برسن دولت برسن یرکلارمز دا کتارم باید اللهم زیارت کلشلیگ آب زمزم سوولارنی کفتلارمز دا چرشلیگ نصیب ایتسن آنا جان سیز نیخش کورمز بکشکینه گنه بر تدبر نصیب بسه بندن دا کتا سورپریز دا کلشلیگ بندن دا کتا یوبلی تویلارز دا برشلیگ نصیب ایتسن سیز بزنی بای بولشمزده استسیز بزنی سوگلارمزده اولی وریم بزنی دعا کلی وریم آنا جان سیزگه این چویلی سوگلارن خدیهتی وریلی وقتی بزنی سوگلی دیه بگن برچه فرزندلر اوگلر قزلر کلیلر کیولر نبیر جولر همه همه لره سیزنی تولگن کلدار بلن مبارک بودی دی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 
Rossiyadan musofir yurtlardan onajonimni tug'ilgan kunlarda yonlarda bo'la olmayapman. Imkon bo'lsa bizani sog'inchli salomimizni yetkazib qo'ying. Yonlarda bo'lganimda bir dasta gulni ko'tarib borib mehr to'la quchoqlarga bag'rim tortgan bo'lardim. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Hamisha vaqtimizga sog' bo'ling deya. Ibrohimjon, albatta erkatoyiz. Onajonimni tabriklayman deya ijozat so'rab turibdilar. Barcha kelinlar, kuyovlar nomidan tabriklarni qabul qilib olasizlar. Mehrdan yaralgan, sog'inchdan yaralgan ajoyib guldastalarimiz. Jannatimiz onajonimizga marhamat qilamiz. Biroz qarsaginglar sadosi ostida. Sovg'alarni topshirib qo'yasizlar. Bayramingiz muborak bo'lsin. Umidlar kesilgan bu dunyoda. Ne'matim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Bayramingiz muborak bo'lsin. Onajonimiz baxtimizga sog' bo'lsin. G'animatim, omonatim, onajon. Oshno topdim, va lekin do'st topmadim. Oq ko'ngilli bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Yoningizda o'tiray, g'animatim, omonatim, onajon. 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 Rahmat hammalarga. Asta, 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 asta
qolam tirnalsa ham sezadi onam darrov raqamimni. Qarindoshlar, xondoshlar tabriklab qo'yasizlar, marhamat jigarlaringizni. Onam qator qator savol beradi onam, sevinib ketaman ko'rgan onimda. Eng yoqimli mehr yoqlar aslo kelmas yonimga. Duo bilan qizib turadi onam, duo bilan qizib turadi onam. Bir hafta davomidan Jo'rabek aka mexanizator ukalari bilan doim bilamiz shu qishloq xo'jaligida ishlab elimizni, yurtimizni boyligiga o'zlarini hissalarini qo'shadilar. G'allalarga to'g'ri sepayotgan ekanlar. Qollarga borib suhbat qiluvdim. Ixtiyorjon, nasib bo'lsa jannatimni onajonim tug'ilgan kunlari ukajonlarim bilan, singillarim bilan bir niyat qilganman. Shu xonadonimizga borib bir chinakam mo'jizani yaratib berib, onajonimni xursand qilsangiz deb niyat qilgandilar. Ana bugun niyatlari amalga oshirib turibdilar. Onajonimiz qo'llaridan guldastalarni olamiz. Bugun sizlarni xursand qilamiz, bir bayram qilib beramiz deb kelganmiz. Imkon bo'lsa barcha mehmonjonlarni taklif etamiz. Hammani davra raqslariga taklif etamiz. Shuq-shuq qo'shiqlarimiz sizlar uchun bayramingiz muborak bo'lsin, marhamat. Ketdik. Kuzim
shirin so'zi shirin shu qizni o'zim bo'lay bir umrga sevgan oh bu kabutar miyoki pari oyizim bar kunchi chiroyli oh bu kabutar miyoki pari oyizim bar kunchi chiroyli که برای سیلر عمری لوزاب است. تابیک سوخته. آنجا کلیانی اشکال داره. سیلر کلیانی که پرگند نه اوزه فایز باشته چه بولش چه بول ترکت ده. همه جای کلیان. عمری لوزاب است. ترجمان لوزاب است. کلی. مکم مکی آن را نمودواری. میکروفون لان هوا لی تامس مکم مک. تابیک سوخته نه برگلیک ده. کی لیم است؟ السلام علیکم. عزیز کلی الله. سینگل جان الله. خدا الله. یکیت الله. کیا این ما جورا دیدی جورا لار نودن ابراهیم جورا لار خامه لارس خوش کیسلا قیاسیل ما خرجان خونه دانیم منم بل میکیب کردم تو خود گفتن که هر یه لین کیلا مانده کیسم گلله لینگ دیمی بیرد برگیاب با خرچو برای نرسه قلب سام نرسم
جم دادم اخوب جم بسن منده دادم جدی یخش قبط بلن جرابی برده سامه که ده کلامت آنشن لی خدایم آنشن نمسن تویله گلن سن قزلارینی یخش جویله گل زد اغلارینی یخش جویله دن اویلندر اونینی کنچه قسن یمزید بله سامویرانه من من این کتا یسما این کتا سن بسن جده سرداش مسن Mayra can, ballarınıza ana huzur kurganınız ana şu. Kurdizme kurgandan ettim ki, fakat oğulda siz tıkkansız. Kan ne hırmak kılıp kan çeliksiz ki bu beni onanlık haberi yaptı. Şunları peşe nasıl ki ham odasız, ham onasız. Ham işe soğuk bulayım, şunların yaş gününü kurayım. Bu kiinkili kiinki diyor el arzam insanıma kuligi olsun da yeni havlusu tuyku vereyim. Kimden ne niyeti bu sen? Allah'ım hammanın niyetine yetkersin. Ey Allah'ım, evvelen bor köpte asrasın. Köpte katara da bizden farzatlarımızı, nevralarımızı asrasın. Moyracığım, sana şu ayını dükkanasın. Kızı yemez, sırdoş dükkanasın. Hemşe şu ayını huzuruna kıl, ayınki huzur ver. Canın soğukası kuş kendimine kuşa kar canım bana. Ama şu akilerin arkasında mazı kılıp, uyun külge kılıp yürüyorlar. Reis bol sizge min rahmet eyleley. Kasp kariyizge hıdoğun bereke versin. Ama şuna kadar tuğulgen külnanık mutkarım yürüş hemi sizge nasip kısın. Bu sizge mit kipsin. Yürü bir can meyle. Hamuları soğuk bileyle. Hoş kipsinle bizanı konadığımız. Yeni bizanı konadığım da birle. Benim ağrı kaynısıyla mayın kette oya bu konudan kızanıkken. Video çünkü sizden soğuk bulayım. Hıdoyum sizden yetkirsin şuna ekilleken. Rahmet eynali. Bitti karsiyelimden karsiyeler koyamız. Hazır hazır. Onun yollarımız tabriklerini işleyelim. Albatta sizge mikrofonlarını verim anakacım. Assalamu aleyküm. Onun yollarım. Ayyomla mübareğe bizim borçlardan borlar düşmeken, kullara duadan tolmagen Munis ve Mutabar. Onun yollarımız bugün. Cigarlarınızdaki de yakışık gün, tuğurgen gün. Mikrofonlarını havalı etmemiz bir tebrikler. Bu yasını ben hemen. Assalamu aleyküm. Siz bir yanlış rahmet. Moira John, kuş şakarı. Böyle kadarların huzurunu kur. Yüre Big John, böyle kadarımdan çok bana bugün. Bari ciğerlerim soğuk olsun. Bugün hasta kup etsin. Bu küçükler duyularını kurdu. Kağıt da kadar yubileyen kıdır sayı John'la. Kaç ile John attım bana John'la. Yine sen en katarsan, çok bana bu salamat. Bu kuş şakarı kelim buna. Bu kadarın ya boş bugün. Moira John, ömrüge ne güzel olsun. Çok salamat kelim bugün. Siz bir yanlış rahmet. Assalamu alaikum, hurmatli mehmonlar, mezmonlar. Avvalam bu Moira jon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ballarimiz huzurini ko'ring. Shu xonadonda faqat to'y tomosha etdingiz. Yaxshi kunlar bo'lsin. Hajliga borishga niyatim bor. Yuragi jon, sog' bo'ling, qo'shaqaring, ballarni, qizlar, huzur halovatingiz. Faqat shu xonadonga yaxshi kunlar, to'y tomosha etdingiz. این وقتی سوگ بسوند، اوت کلان الله کم رحمت بسنین دیم. نمکی نیت کنم از این نیت لاری نیت. من نام زیاده بسوند، توک لاری. یه دو اولد ده من جور لاری میاد، این دوستیور لاری دست.
Bundan ham kattalari yetkirsin o'g'ir. Qizlaringni o'qit, o'g'illaringni o'ylantir. Yaxshi qidola, yaxshi kiyovlar uchrasin, kelinlar uchrasin. Qo'sha qarib kelin bilan baxtli bo'lib yurgin. Bundan ham ziyoda marani ko'rgin. Arzela bilan qo'llab qo'yamiz, umringiz uzoq bo'lsin. Mohirona umringiz uzoq bo'lsin. Jo'rabekamni qachon ko'rsam, ukalarining qanoti bo'lib turadi, yonlarida bo'lib turadi. Va albatta bu sizni tarbiyasiz. Akajonim kelgandan beri menga mikrofonni berasanmi yo'qmi deb, hozir aga mikrofonni bermasam mojara qiladilar lekin. Umringiz uzoq bo'lsin, marhamat tabriklab qo'yasiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Ammajonim, joni sog' bo'lsin. Ammajonim, sizni yaxshi ko'raman. Hamisha joni sog' bo'lsin. Ilohim, ona bor, jannat bor. Ona bor, jannat bor onajon. Ilohim, joni sog' bo'lsin onajon. Ammajonim deyman sizni, ammajonim deyman, onam deyman, ammajonim deyman. Hurmat qilaman sizni ammajon. Siz chiqayli, man 5 ta farzandim bor, siz chiqayli. Kamola bakakiyam ne tabrikleye. Ya amma canım tabrikle be sen mi? Ona bor cennet bu. Tabrikle indirleyen tabrikle. Ona canım sağ olayım. Ninleye kereyim ona canım. Sıya bir tane yoşlara kutlayın. Cure de etken cana sağ olayım. Amma canım. Rahmat. Kelinglar. Voy. Marhamat. Bo'lishi. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onani ta'rifi yu mehri boshqacha. Tulsa hamki hatto 90 yoshgacha ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz sizlarni o'ylab. Tunukun xudodan baxtimiz so'rab onasi yo'qlar to'ymaydi yig'lar. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni so'rayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Mana bugun xonadonimizga xush kelibsizlar. Bu jonim tug'ilgan kunlari ekan. Tabriklayman. Yuzdaga kirsinlar. Bizning baxtimizga sog' bo'lsinlar doim. Rahmat. Kichkin to'yli ham kelsa kichkin to'yli. Kelinglar qani sizlar ikkolaringiz kelinglar qani. Keling. Afosat kelinglar qani. Mehribon keling. Ya she'r aytish shart emas keling. Bugun kimning tug'ilgan kuni bo'lyapti? Onajoningizni yaxshi ko'rasizmi? Katta bo'lib plus ko'p bo'lib ketsa onajonga nima sovg'a olib berasiz tug'ilgan kunlariga? Gul olib berasiz, plus ko'p bola bo'lib ketsa boy bo'lib ketdi. Men mikrofonlarni beraman, onajon sizni yaxshi ko'raman deb tug'ilgan kunlar bilan tabriklab qo'ying, marhamat. Keling, sizni tabriklab qo'yasiz. Ayo, onasini yaxshi ko'rarkan. Tinmay gul toshidi. Umringlar uzoq bo'lsin. Ana endi birgalikda hayot shirinliklarini tayyorlab qo'yganlar, farzandlar, marhamat qilamiz, chiroyli qarsanglar sadosi ostida birgalikda shirinliklarni olib kelasizlar. Xonadonimizga shuncha mehmonlar keldi, qolaversa farzandlar, nabiralar, kelinlar, kuyovlar hammalari bugun maqsadlari bitta. Onajonimizda jannatlarimizda duolarini olish istagidamiz deb niyat qilganlar. Bugun bir duo qiling. Hammasi pul ko'p bo'lib ketsin.
Bugün bir dua kılayım. Hayatta obro'lu insanlardan bulsun. Bugün bir dua kılayım. Hayatta gam kurmasınlar. Kesel bulmasınlar. 15 yıllık rumalını hali yenge deyip. Nemege dur yokar menge şunin rengi deyip. Menge ul bul obiray deyip, urunmaha deyip. Uzun yakışı giyin deydi. Mihriban onam. Bazen yoklap borolmasam vaktimden ne olup. İşge bulgen muhabbatım kelgende olup. Uzun aydar bulsam da yanımda olup. Seni işin giyin deydi. Munisam onam. Onacan bir dua kılıp edin merhaman. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar va mezbonjonlarim, podshojonlarim, oyajonlarim, uzoq yaqindan kelgan mehmonjonlarim, bizani hurmat qilib kelganlaringiz uchun ming rahmat. Hammalari sog' bo'linglar. Rossiyadagilar ham sog' bo'lsin, Jabborjonim ham. Alohim. To'rtala o'g'lim ham sog' bo'lsin. Bilan jupti halollari, kelinlarim ham sog' bo'lsin. Alohim, umri uzoq bo'lsin. Shu bittagina bahora qizim bor, u ham qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Bari balalarim qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Alohim, umri uzoq, rizqi butun bo'lsin. El haqda ichida obro'li martabali bo'lsin. Kelgan shu og'aynilarim ham, ammajonlarim, oyajonlarim, hammalaringizga ming rahmat. Sog' bo'linglar, amakijon. Sog' bo'ling, utam o'rnida utamsiz. Amakijon, alohim sog' bo'ling. Bitta bo'lsangiz ham undan unni o'tasiz amakijon. Sog' bo'ling alohim, baxtimizga, bizaga bosh qosh bo'lyursizlar. Hamisha hammalaringiz xush kelibsizlar. Videochi ukamga ham uzoq umr tilayman. Bobalamga ham uzoq umr tilayman. Ixtiyorjonga alohim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hammalaringizga kelganlaringizga ming rahmat. Hurmat, izzat qilib kelibsizlar. Hammalaringiz umrlaringiz uzoq bo'lsin. Allohim hammamizni qo'llasin. Hammalaringiz uzoq umr ko'ringlar. Rahmat. Ana endi farzandlar bilan birgalikda bir shirinliklarni kesing. Yoshlik chog'larimizda onajonimiz bizaga tortani olib kelgan deya do'stlarimizga, qadrdorlarimizga maqtanib yurganmiz. Ana endi dunyo chaqbalaga aylanib kelyapti. Onajonlarimiz bilan birgalikda shirinliklarni kesaylik. Hammamiz birgalikda qo'llab turamiz. Qani ketdik. Tabriklaymiz. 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 Bayramingizda muborak bo'lsin. Qurabek ushoni, qo'llarni birgalikda ushoni. Ibrohimjon akajon ushoni. Ushoni da, umringiz uzoq bo'lsin. Bahora ba, bu tor yo'llar. O'sha yo'lni o'tib yuring, o'zi. Hech kim bo'lmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas. Bahora ba, onajonizga yedirib qo'ying tortlarni. Bu mana ona bo'lar. Qarsig'ingiz bo'lsa, qarsig'ingiz bayramingiz muborak bo'lsin. Ona faqat bo'lar.
bilsam bunu canan Erdinli ızıdan başka kim bilər Sağındım min seni bir kürgüm kilər Saharda bağımda güller canan Güzel sen sağınsam bunu canan Min seni bir kürgüm kilər Arıqlarda balkas suvlar oqar edi Menga o'sha o'shachan zeyn yoqar edi Daraxtlarda gullar kurta ko'char edi Arıqlarda kim kelar Şeker Can zey, can zey, can zeyler Nereye sevgim Mastı, mastı da Gari değil, değil, değil Divana Can zey, can zey, can zeyler Sevgimi gidası da Gönlüm kılar saçın parlası da Ay bin sene olay Çıray bir tukan Can zey, canı Şamal ise şamaldan Daryo bo'lsa daryodan Yomg'ir yoqsa yomg'irlardan Rashk qilaman, rashk qilaman-da Chanze, chanze, chanze-ra Meriya sekim masti, masti-dan Dari dil, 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 divana Chanze, chanze, chanze-ra Chanze, chanze, chanze-ra Meriya sekim masti Thank you.
Onajonimiz qo'llariga bitta chiroyli guldastani beramiz. Hamma mehmonlarga bo'lasizlar, yigitlarimiz istalig uchun suratlarga tushirib qo'yadilar. Mag'rib bora tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Shu xonadondan o'tganlarimizda Jo'raqil buvamizning ruhlari shod bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Ular ko'rmagan yaxshi kunlarni farzandlariga, nabirlariga yaratgan Tangri taolo ato etgani rost bo'lsin. Xonadonimizdan baxt, omad, quvonch hech qachon tark etmasin. Farishtalar nur sochib tursin. Ilohim, akajonlarimiz telefon qilib, Ixtiyorjon jamoiz bilan keling, onam hoji bo'ldilar deganlarida xizmat qilishlik nasib etsin. Baxtimizga sog' bo'ling. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'plarini ko'ringlar. Xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini kun ertaga ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borasizlar. Internetda yaqinlar tabrik yozsangiz, YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida sahifalarimiz ishlab turibdi. Bezovta qilgan bo'lsak, bebor uzr, bayramlarni yaxshi o'tkazinglar. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Rahmat hammaga.